Assalomu alaykum hurmatli Odob Nazm-Navo kanalining ashaddiy muxlislari, aziz YouTube tomoshabinlari, qadrli ota-onalar, opa-singillar, aka-ukalar, bugun sizlar bilan g'oyibona uchrashib turganimdan behad xursandman. Videomizning ikkinchi qismini hukmingizga havola qilaman. Mazza qilib, rohatlanib, hordiq chiqarib tomosha qiling. Mana Hojiobod'dagi polizdan Hoji ukamiz bilan u tug'ilib o'sgan qishloq Hojibobo qishlog'iga yo'l oldik. Mana cho'l yo'lidan mashinada borar ekanman, odamzod qo'li gulligi cho'lni ham bog'u bo'stonga aylantirishini o'ylab, bir zumda Hojibobo qishlog'iga yetib kelganimizni ham sezmay qoldim. Hojibobo qishlog'ida uylar go'zal, chiroyliligi bilan odamni e'tiborini tortadi. Mana Hojibobo qishlog'iga kirib 5-6 hovlidan o'tgandan keyin Hoji ukamiz bir katta chiroyli hovlini ko'rsatib, mana bu uy mening uyim dedilar. Uyga kirdik. Darvozaning kirgan joyida Kalaburi Amiri Sherozi qonlari choshlanib yotardi. Hoji ukamizning hovlilarida turli xil uzumlar oltinday tovlanib turardi. Shaftoli, olma noklar, ayniqsa yirik sariq noklar chiroyliligi ko'zni olardi. Biz Hoji ukamiz bilan bir piyoladan choy ichib, so'ng qishloq baliqxonasiga, baliq pishiradigan joyga bordik. U yerda bizlarni Hoji bobolar, Bilol hoji, Shavkat hoji, Ilhom hoji do'stlarimiz kutib turardi. Hoji ukamiz bizlarni duxovkada dimlab pishirilgan mazzali baliq bilan va Kalaburi Sherozi qonlari bilan ziyofat qildilar. Dimlab pishirilgan baliq juda mazzali, Kalaburi Sherozi qonlari esa juda shirin ekan. Mazza qilib tanovul qildik va
do'stlar bilan miriqib suhbatlashdik. Hoji ukamni duo qilib xayrlashar ekanmiz, menda ushbu she'r tug'ildi. Hojiobodagi poliz 6-7 chaqirim cho'l ichinda, Hojiobod degan joy cho'l ichinda, hoji ukam mana shunda mehnat qilar tinmay polizda. Qovun ekdi shu bo'z yerda, Kalaburi amiri Shirozi, ter to'kdi tinmay shu yerda, ona zamin mendan bo'lsin deb rozi. Chopiq qildi palak tagini, tuproq berib yumshatdi yerni, begona o'tlarni tozalab uni, chopib qildi tinmay har kuni. Ariqlardan palakka suv taratdi, go'yo palaklarga jon kiritdi, suv bilan birga mehr taratdi, palaklarni rosa yayratdi. Palaklar yetildi, gullar ochildi, palaklar uzra bir nur sochildi, saraton issig'i suv bilan birga, qovunlarni yetiltirdi, pishirdi birga. Qovunlar g'arq pishdi polizda, qovunlar shirasi, qovunlar shiraga to'ldi palakda. Polizda qovunlar har xili bor, ko'kcha, Kalaburi, Shirozi bor. Bu yil hosil juda mo'l bo'ldi, hoji ukamning ko'ngli to'ldi. Qovunlar palakdan uzilaverdi, polizda qovunlar yetilaverdi. Alloh baraka berdi hosiliga, uzgan bilan kamaymas qovun polizda. Unutmay meni ham taklif qildi polizga, do'stlar bilan birga qovunxo'rlikka. Hojiboy ukam uyida qovunlar to'dasi turli xil, Kalaburi amiri Shirozi, bog'ida mevalar bisyor ming xili, olma nok tufayli toyfi va halili, sariq noklar kattaligi nosqovoqday, uzumlari sap-sariq tilloday. Hoji ukam mehnati singan, bu harakat mashaqqat mehnatdan. Hoji ukam ko'ngli ochiq, suhbat so'zlari asaldan shirin, odobi mehri muhabbati shirin. Hoji bobo qishlog'ida yashaydi o'zi, baxtiyor shodlikdan charaqlar ko'zi. Hoji ukamiz tanti dehqon, tantiligiga tan berdi jahon. Bilol Shavkat ilhom meni, duxovkaga baliq bilan qildi ziyofat. Kalaburi Shirozi qovunni maza qilib yedik va dedik rahmat. Hoji ukam senga tan berdim, ta'rifingga so'z topolmasdan tan berdim. Hoji ukam uzoq yillar yashagin, kelin bilan birga qo'sha qarigin, farzandlaring rohatini ko'rgin. Unutma yana qonxo'rlikka chorlab turgin. Unutmagayman men ham sizlarni, biz bilan birga borgan hojilarni. Baliqni ta'mi og'zimda qoldi, qovunlar shirasi tilimni yordi. Mehmonnavozliging yodimda qoldi, shirin tabassuming xayolda qoldi. Hoji ta'rifingga so'z topilmas, til ojiz, chorqul ta'rifingni keltirishga til ojiz. Hojiobodda hoji degan ukam bor, o'zi hoji, oti hoji, qishlog'i Hojibobo. Mehnatsevar, kamtarin odati bor. Hoji ukam doim sog' bo'lsin, hamma vaqt xursand, dimog'i chog' bo'lsin. Qovun polizda qovunlar tog' bo'lsin, yemishi esa doim go'sht, qovun yog' bo'lsin. Videomiz ham nihoyasiga yetib keldi. Aziz tomoshabinlar, keyingi videolarda uchraguncha sog' va salomat bo'linglar. Xayr.